Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Mana bugun bularni УЗИ apparatimizda ko'rdik. Bo'g'oz qisilligini urib qo'yganmiz o'zimiz. 2,5 oy avval bunga urib qo'yganmiz. Golshteyn Friz urug'idan qo'ydik, sut yo'nalishida. Bunimiz bo'g'oz suti. Bunimiz 2 oylik bo'g'oz, bunisini ham ko'rdik, o'zimiz urib qo'yganmiz. Simmental urug'idan qo'yganmiz bunimizga. Mana ola sigirimizni bolasi mana Golshteyn Friz. Xudo xohlasa, yaxshi chiqqan bolasi. Ha, bunimizni bolasi mana simmental qo'yganmiz mana. Simmental xunajincha, mana bellarini ko'rasizlar, mana. Ko'tlari hamma yo'g'i joyida mana. Shtoylari ham zo'r, shtoylari ham. Mana bunimizni hozir qochirdik buni. Angus urug'imizdan qo'ydik bunga. Gavdasi kichkinaligi uchun, jussasi kichkinaligi uchun, tug'ish oson bo'lishi uchun Angus urug'imizdan qo'ydik. Keyin bu ikkala molimizni akalari bor, ikkalasini ham. O'zimiz urug'dan qo'yganmiz bularni ham. Hozir sizlarga ko'rsatamiz. Mana bu molimiz Kishost urug'idan qo'yilgan. Ola sigirimizni bolasi bu. Haligi Golshteyn Friz xunajinda bu akasi bo'ladi. Ha, bunisiga mana Angus urug'imizdan qo'yganmiz. Sari molimizni bolasi. Mana urug'dan tushgan mollar, o'zgarishlari mana yeb ichishi, sog'lomligi. Ha, mana mollarimiz esa mana mahalliy mollar bu. Bozordan olingan 13 million, 13,5 milliondan olingan bular. Hammasini yosh teng, mana o'zgarish. Urug'dan tushgan mollar mana zoti qanaqa-yu, mana mahalliy mollar zoti qanaqa, o'zgarishi deymi. Yem hammasi mana bir xil yemaydi hammasi. Hammasi bir xil yemaydi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Uyda egasidan so'radik, aka, съёмка qilamiz. Rozi bo'lasizlar, ko'z tegmasligi uchun mashalloh qilib qo'yasizlar. Hammamizga shunaqa бишовский buqalarni baqish nasib qilsin. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar. Obuna bo'lib, подписка qilib qo'yish esdan chiqmasin. Videolar chiqarishda davom etamiz.